Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar ki, Kur'an'ı o'rganayotgan kişi, o'qiyotgan ve unga amal qilayotgan kişi, kiramul barara bo'lgan farishtalar bilan birgadir. Kur'an o'rganish unga og'ir keladigan kishiga esa ikki ajr beriladi. Qur'onni o'rganib, unga amal qilayotgan odam arshda Lavhul Mahfuzni tutib turadigan barara degan farishtalar bor ekan, shular bilan birga ekan. Endi biroq Qur'on o'rganyapti-yu, osonlikcha o'rgana olmasdan qiynalyapti. Tili kelmayapti, yodidan chiqib qolyapti, o'qishda qiynalyapti, yoddab olib qolishda 10 ta, 100 ta, 200 ta takrorlash kor kelmasdan 1000 ta, 2000 ta takrorlashga qiynalyapti. Unga savob 2 barobar berilar ekan. O'qiganiga 1 barobar, qiynalganiga yana 1 barobar. Ana Qur'onni savobi qandoq, fazli qandoq. Qiyomat qoyim bo'lganda ham shu. Qiyomat qoyim bo'lganda qorini mo'minni chaqirib aytar ekan. Mana bu jannat. Mana bu jannatning darajalari. Qur'ondan bilganingcha tartib qilib o'qib ko'tarilib ketaver, seni oxirgi makoning qayerda o'qishing tugasa shu yerda bo'ladi deydi ekan. Bismillah deb Qur'onni o'qiyib ko'tarilib boraverar ekan darajasi. Ana Qur'onni to'liq yodlagan bo'lsa, o'sha darajaning eng cho'qqisiga chiqqanda to'xtar ekan. Qolgani yodlaganiga qarab. Qayerda o'qiy olmay turib qolsa, yodlagani tugasa, o'sha yerda uni maqomi ham belgilanar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning mashhur hadislari bor. Kim ilmni yo'lini tanlasa, jannatni yo'lini Alloh taolo unga oson qiladi. Qay bir qavm masjidlardan bir masjidda o'qitirib Qur'onni o'qsa va o'zaro dars qilsalar, ularga Alloh taolo ustilaridan sakina tushiradi. Allohning rahmati ularni o'rab oladi. Farishtalar ularni qurshab oladi va Alloh taolo ularni o'zini oldidagi zotlarning huzurida zikr qiladi deydi. Oddiy mo'min musulmon odam kim bo'lishidan qat'iy nazar. Ko'chadagi qorovulmi, oddiy dehqonmi, ziyolimi, boshqami o'tirib birgalashib Qur'on o'qishyapti, o'rganishyapti. Alloh o'zi ularga boshlariga sakinani, xotirjamlikni tushirar ekan. Allohning rahmati ularni o'rab olar ekan. Farishtalari qurshab olar ekan. Alloh bu o'tirganlardan afzal, ya'ni o'zini huzuridagi muqarrab farishtalarga maqtanar ekan, mani bandalarim qaralaring deb. Ana shunday bir holat. Imom Buxoriy, Imom Muslim, yana boshqa muhaddislarimiz rivoyat qiladilar. Usayd ibn Huzayr degan katta sahobiy otini bir joyga bog'lab o'zini turar joyida o'g'lini o'rab yotqizib qo'yib, Yahyo degan ismli o'g'illari bor ekan, kechasi Qur'on tilovat qilishni boshlabdilar. Bir muddat tilovat qilganda ot tipirchilab qoldi. Otni ikkita arqon bilan bog'lasa ham qattiq tipirchilaganidan u kishi qo'rqib tilovatni to'xtatibdilar. Ot ham tipirchilashni to'xtatibdi. Endi ot tinchidi degan niyatda bo'lsa, yana qiroatni boshlasalar, ot yana tipirchilashni boshlabdi. To'xtasalar, to'xtabdi. Yana boshlasa, yana tipirchilagan. Keyin o'g'lim Yahyoni bosib ketmasin, bosolmasin bu tipirchilaverib deb qiroatni yig'ishtirib ertalab turib bomdodga borganda Rasul akram alayhisolatu vassalomga bo'lgan hodisani gapirib berdilar. Shunda Rasul akram alayhisolatu vassalom aytdilarki, otni tipirlashi seni tilovatingni xayridan barakasidan osmondan tushgan farishtalarni ko'rganidan tipirchilagan. Agar to'xtamay o'qib turganingda namozga kelayotgan odamlar ham ularni ko'rar edi degan ekanlar.
Tilovati Qur'on ana shundoq ulug' ish. Bandani qalbini poklaydigan, o'zini Robbil olaminga yaqin qiladigan, bu dunyoda martabasini orttiradigan, oxiratda shafoatchi bo'lib Qur'on uni jannatga olib kiradigan bo'ladi. Nafaqat shafoat qilib, ey banda, ey Robbim, bu bandang mani o'qigan edi, uyqudan qolgan edi, yodlayman deb qiynalgan edi, men shafoatchilik qilaman, buni jannatga kir deyish bilan kifoyalanmas ekan. Qur'on yana boshqa talab ham qo'yar ekan, Allohga iltimos qilar ekan. Ya Robbi, hallihi, ey Robbim, bunga sarpo kelgiz deydi. Shunda deyiladi hadis sharifda, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom, Alloh haligi bandaga izzat tojini kiydiradi. Qur'on yana aytadi, yana kelgiz deydi. Ana unda karomat sarfosini kiygizadi Alloh taolo. U ham yetmaydi. Ey Alloh, ey Robbim, men shafoatchiman, bu bandangdan rozi bo'lgin deydi ekan. Roziman deydi ekan Alloh taolo. Qur'on qiroatini ulug'ligi, fazli haqida juda ko'p hadislar kelgan. Shuning uchun mo'min musulmon banda qo'lidan kelganicha Qur'on tilovatini o'rganishi kerak.